Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Picasso YouTube kanali va men Shohrux. Bugun 6-mart, ya'ni Saidxon akani tug'ilgan kuni. Shu munosabati bilan komandadagi bolalar bilan kelishilgan holda shu tug'ilgan kunni Picasso YouTube kanaliga vlog qilib qo'yishga qaror qildik. Kimda vlog haqida qanaqa fikr bo'lsa, izohlarda hammani kutib qolamiz. Unda boshladik. Restoranni ichiga ham kirib oldik. Endi mehmonlarni kutamiz. 2,000 years later. Hozir yana Picasso obraz. Вот mana qaytyapmiz. Oldi bilan tug'ilgan kun tugadi. Assalomu alaykum hammaga. Hozir Saidxon akani tug'ilgan kunidamiz. Biz aytgan bo'lsak, to'g'rimi? Слабидаритаки! Вот Saidxon aka. Ketishyapti. Oldi Slavi Dani taki. Oldi Saidxon akadan bir intervyu Saidxon aka bilan 5 ga 5 deyapti. Slavi Dani taki. Abyuzerlar bilan 5 ga 5 deyishyapti, Umar. Bo'ladigan ishni qilish deyishyapman. Слабидаритаки! Saidxon aka qalay bo'ldi tug'ilgan kun? Yoqdimi? Chiroyli o'tirish bo'ldi ana aka. Yaqinlar kelar, yana kelar. Ukam o'xshaydimi? Keling. Saidxon aka qalay bo'ldi endi tug'ilgan kun? Cho'tga o'tdi, hammaga rahmat. Sizni ham tabriklaymiz aka. 2025-yil 24 yoshni qarshi oldik, hammaga rahmat. Umrlar uzoq bo'lsin. Shu endi ikkita hammaga kerak bo'ladigan chiroyli gap bo'lsin. Ikkita hammaga kerakli gap, endi harakat qilish kerak. O'g'il bolani omadi bilan o'ynashmaslik kerak deydi-yu. Xuddi o'sha narsa, o'shanaqa davrga kelyapmiz. 24 yoshgacha hech nima qilmagan bo'lsak, atigi 24 yoshga ketib, kelib juda katta natija qildik bir yil ichida. Albatta, albatta. Hammaga rahmat. Uzoqlashmanglar Picasso YouTube kanalidan. Albatta. Endi uyga borib yana zo'r videolar qo'yamiz. Qo'yganini. A few moments later. Mana endi tashqariga chiqdik. O'rtoqlari bilan turibmiz. Вот mana vibe. Mana oldi. Hem o'ladilar, shuni video olur. Bo'ldi mana. Yo'q, 8-martga. Meni videoga olyapsizmi? Oladida. Ramazon ayyomi, bugun tug'ilgan kunlarni qilib berdilar, maza qilib o'tirdik, rahmat, umrlar uzoq bo'lsin, rizqlar butun bo'lsin. O'ylagan niyatlarga yetaylik. Bunaqa, ha? O'ylagan niyatlarga yetaylikmi? Yetaylik, birga yetamiz. Ha, yetdik, to'g'rimi? Yo'q, yetmaysiz. Ha, yo'q, birga yetamiz. Alohidami niyat? Yo'q. Niyatimiz bir xil, yaxshi niyat. Yaqinlar bilan hammalar o'tirishib Oqibatimiz buzilmas asosiy. Mana akalar bilan turibmiz. Yaqinlar Ular bilan qo'ying, bilan. Mana akalar. Bilurga o'xshatdi tepasidan chiqarib berdi. Otajon ha qiyomatli ekan bir dona. Mana aka. Bu joyda. Qani olaman Otajon. Voy billahi. Mana Saidxon aka fotograf bo'lib ketdi. Fotograf. Ko'pgina olib qo'ydim, qaytib Oo, ana. Yaxshi, yaxshi. Вот endi zakaz olgani ketyapmiz. Mana hozir Oldi bilan tort zakaz qildik Bento Saidxonikiga. Hozir ichkari kirib obzorni ko'ramiz. Go. Picasso. Вот. Вот это да, mana yana to'rt. Endi buni qarang. Ko'ramiz endi buni. Hammaga qiziq bu. Ha, bismillah. Saidxon akaga ber, ochsinlar. Saidxon aka, oching. Biz Saidxon akani reaksiyasini ko'ramiz bu tortga. Давай, qani, ochingchi. Bu tortga. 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 Qani. Qani, shoh bilan oldik tort. O, tabriklaymiz. Picasso Saidxon 24. От души, брат. Tabriklaymiz, Saidxon aka. 24 yoshni qarshi oldik. Bo'ldi, sizlar endi so'rashib qo'ydi endi. Oldi, братишка. Bu братишка bizni Kezgu teamdagi sardor bo'lmasa ham uchta to'rttani face taqa baqa qilib yuboradigan bola. От души. Shunaqa aka. Bizni bu bola ham trader, oldi. O'zimizni shogird ukalardan endi. Yangi trader. Да. Traderlardan. O, Bu bola tort. Tortni ko'rsat. Bu bola shoh. Bu Picasso Saidxon 24. Ana, Saidxon akaga. Hammasi uchun hammaga rahmat. Bugungi tug'ilgan kunimizni qolgan qismlari keyingi kunlarda chiqishni boshlaydi, xudo xohlasa. Bu bolalar bir oy Picassoni oldiga kelishgan, vlog to'xtatishmaydi bu bolalar hali, xudo Albatta xohlasa. bosamiz hali. Picasso 24, tabriklaganlarga hammaga rahmat. Picasso YouTube kanalidan hech qachon uzoqlashmanglar. Albatta.